yaxshimi? Rahman opa uyalmaysizmi? Bu 55-60 ga kirdi. Uyalmaysizmi? Bo'ldi de endi bu yarim kecha damizda. Ha dinozavr qo'shini yaqamsa deyman, cho'chqa. Semir. Anvar Gadoy, qalam o'tiribsanmi, dalbiyob? Bo'ldi deganda, namini, nomerini qo'yib endi. Siz zo'r, hamma yaxshimi? Rahmat, opa, uyalmaysizmi? Bu 55-60 ga kirdi. Uyalmaysizmi? Bo'ldi deganda, bu yarim kecha damizda. Beg'ubor. Shadagan echkilar shpakalovka tutgansiz. Nima desan? Talpa yo'q. Anvar aka, sizning familiyangiz Zaybalov emasmi? Malik nima dedingiz? Ashunangizni itam eshitmaysiz sizda. Bu o'zingizni o'zingiz bilan chiqib olib o'zingizni xalqni garang qilib yotibsiz. Ana do'stlar. Bilmaysizmi, yangi. Lekin sizda kim? Sizni kim eshitdi? Ashunlar bo'ldi, tamom. Xalq tildaysiz. Nima qilasiz chiqib olib odamlarni ahmoq qilib? Bahroni cho'z yana bitta siz mazza qilmayapsiz. Anvar aka, chunki siz ota-onangiz ashuna berganda, bitta sinf tarbiya bergan, bir tinga qimmat odamsiz. Chiqib olib. Ha, biroz sizga pulini bermay ketdimi deyman. Itni ami burningga dinozavr qo'tanti qilib olganmisan? Ey! Gapir haromi, ittami pas. Ya ko'zini ola kula qilib qolding, ineni eshitsiz ko'r. Katta xolani ketishib qolgan. Ineni ami katta xola tura oppaynam bekas siz.